biznes boshlasak xatolar. Sizlarga savol, bizneslaringiz bo'lsa nima bo'ladi? Biznesingiz bo'lmasa nima bo'ladi? Top, tadbirkor kim? Savol. Qaysi biri tadbirkor? Sherimi, ilonmi yoki burgutmi? O'ntadan 10 ta ovqat topaylik, qolgan 9 tasini beraylik. O'zini o'zgartirish boshlagandan keyin, ya'ni siz o'zgalarni o'zgartira olmasligingiz mumkin, lekin o'zingizni o'zgartirishingiz mumkin-da. Chunki yillar davomida kadrlar turibsiz, yig'ib-yig'ib qo'yib kelyapsiz. Shundoq bitta qaytarishingiz bilan orqaga lentalar plyonkalar qaytish boshlaydi. Har qanday rasmimiz eskirishi mumkin, miyadagi informatsiya hech qachon eskirmaydi. Inson maqsad qilib yo'lga chiqar ekan, bitta ish qiladi. Yoki o'sha ishga qarab 1, 2, 3, 4 deb natijaga ketayotgan vaqtida boshqa narsalarga chalg'ib ketadi. Yashashimiz o'zi tavakkalku. Ertaga kim bor, kim yo'q bilmaymiz. Lekin o'lmaydigandek orzu havaslar qilamiz. Maqsadlar qo'yamiz. Va shuni o'zi tavakkal bo'lib turibdi. Nima uchun tavakkal qila olmaysiz? Nima uchun? Nima uchun risk qila olmaysiz? Qo'rqasiz chunki. Xatodan qo'rqasiz. Riskdan qo'rqasiz. Yutqazib qo'yishdan qo'rqasiz. Mijoz 3 xil holatda bo'ladi. Narx, harorat va muddat. 10 ta eng kuchli mashina bo'lsa, 11-chi mashinani ixtiro qilmoqchi bo'lsangiz va mashinangiz qanday qilib Mercedes-Benz kabi eng kuchli bozordagi yuqori turuvchi sotiluvchi o'rinda ega bo'lgan mashina bo'lishini xohlasangiz, 10 ta mashinaning eng kuchli joyini oling. Aytmoqchimanki, ilmni to'g'ri oling, to'g'ri odamidan oling. Qanday qabul qilasiz, o'z bilasiz. Sotuvda birinchi narsa o'ziga bo'lgan ishonch. Esizdan chiqarmang.